Электрический velosiped so'ragan obunachilarim uchun shu velosipedlarimiz, электрический velosipedlar Brinky brendidan olib kelib qo'yganmiz hamda Vectro brendidan. Shu velosipedlarni video davomida обзор qilamiz, ko'rib tomosha qilasizlar. Shu velosipedlarimiz yangi velosipedlar. Siz obunachilar uchun eng zo'ridan ilindik. Video davomida ko'rib baho berishlaring mumkin. Eslatib o'taman, O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatimiz mavjud. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi обзор imiz ham juda ham qiziq bo'ladi, chunki velosipedlar zo'rlarini обзор qilamiz. Eslatib o'taman, manzilimiz Farg'ona shahri, Yormozorda. Telefon raqamlarimiz 656 56 10 hamda 970 01 02. Bundan tashqari velosipedlarimizga 2 yildan 3 yilgacha garantiya beramiz. Bemalol kelib xarid qilishlaring mumkin. O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatimiz mavjud. O'zbekiston любой joyiga доставка qilib bera olamiz. Bemalol foydalansalaring bo'ladi. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. O'zbekiston yangilik электрический velosiped minaman degan obunachilarimiz uchun shu velosipedlarimizni taklif qilamiz. Hozir birma-bir обзор qilib o'taman. Velosipedlarimiz o'ta ham идеальный, o'ta ham свежий velosiped, yangi. Siz obunachilar uchun maxsus olib kelingan velosipedlardan bittasi, original. Hozir birma-bir обзор qilib o'taman, velosiped bilan tanishtirib o'taman. Электрический velosipedni maslasini minaman degan obunachilarim uchun Brink brendidan ushbu электрический velosipedimiz размер lari 28, ramalar to'liq дюралюмин, усиленный rama, og'ir yuklarga mo'ljallangan. Diskalar дюралюмин 2 qavatli, спицалар нержавейка, diskli tormoz. Ushbu velosipedimiz juda ham mustahkam velosipedlardan bittasi. Motorlari Bafang, Skurson orqada 7 ta, Shimano, японский sistema. Ushbu velosipedlar necha kilometr yuradi degan obunachilar uchun shu velosipedimiz 60 kilometrdan 70 kilometrgacha yuradi. Akkumulyatori 36 volt 15 amper. Juda ham puxta, juda ham свежий, yangi velosiped. Bunda akkumulyatorni almashtirish kerak yoki boshqa narsa degan muammo bo'lmaydi, chunki velosipedimiz korobkadan ochilgan, yangi. Bunday velosipedlarimiz juda ham ko'p. Akkumulyatorlari ham juda ham свежий. Hali yurmagan. Litiy akkumulyatorlar bilan jihozlangan. Sizlarga uzoq yillar xizmat qiladi, Xudo xohlasa. Ushbu velosipedimiz ham электрический velosiped, Vectro. Размер lari 24. Ushbu velosipedimiz sistema Shimano Tourney. Velosipedimiz diskalar дюралюмин, spitsalari esa нержавейка. Sistema Shimano ko'rib o'tganimda. Sama tablosi bilan jihozlangan shu velosipedimiz. Ramalar usulini. Электрический velosipedni yangisini minaman degan obunachilar uchun taklif qilamiz. Yosh katta xosh tog'lar maza qilib minadi shu velosipedimizni. Shu velosipedimiz ham akkumulyatorlari litiy, uzoq yillar xizmat qiladi. Shu velosipedimiz 50 kilometrdan 60 kilometrgacha masofani bosib o'tadi. Kimga shunaqa yangi velosipedlar kerak bo'lsa, bemalol kelib xarid qilishlaring mumkin. Velosiped bazamizdan yoki доставка xizmatimizdan foydalanib o'zlaring viloyatlaringga доставка qildirishlaring mumkin. Shu velosipedimizning akkumulyator quvvati 48 volt 10 amper, motor quvvati esa 250 vatt. Sifat hurmat qilgan obunachilarimiz uchun taklif qilamiz ushbu velosipedlarimizni. Ushbu velosipedimiz nomi Pegasus, размер lari 28, skorsoni orqada 7 ta hamda oldida 3 ta, tormoz tizimi qo'lda, diskalar дюралюмин, spitsalar нержавейка, ramalari ham to'liq дюралюмин bo'ladi. Yorish tizimi mavjud. Velosipedimiz holati o'rta holatda. Ramalari ham duralyumin bo'ladi shu velosipedimizni. Shu velosipedimiz narxi atigi 1 400 000 so'm. Kimga ma'qul kelsa, bemalol velosiped bazamizga tashrif buyurib xarid qilishlari mumkin. Ushbu velosipedimizni размер lari 28, скорость soni orqada 7 ta, oldida 3 ta. Diskalar duralyumin, спица lar хромовый, ramalar to'liq temir, juda ham mustahkam velosipedlarimizdan bittasi. Oldida galogen faralari mavjud. Sistema Shimano японский, egalari Gelvi, итальянский egar. Shu velosipedimizni narxiga kelsak, atigi 1 300 000 so'm. Obuna bo'lib qo'ysalaring, bundan ham zo'r velosipedlar xudo xohlasa скидка ga qo'yib obunachilarimizga taklif qilamiz. Maestro axtarib yurgan obunachilar uchun shu velosipedimizni taklif qilamiz. Размер lari 26, скорость soni 3 ta, oyoqda tormozlari bor. Nexus Shimano qulf kalitlargacha bor shu velosipedimizni. Diskalari duralyumin, спица lari хромовый. Даже qanotlargacha нержавейка bo'ladi shu velosipedimizni. Juda ham mustahkam, baquvvat velosipedlardan bittasi. Yosh kattalarga идеальный o'tiradi. Egalari ham noodatiy ko'rinishda. Shu velosipedimizni narxi atigi 1 500 000 so'm hamda 2 yil garantiyalari mavjud. Shu velosipedimizdan Prolog, размер lari 28, ramalari, diskalari to'liq duralyumin bo'ladi. Скорость soni orqada 7 ta, oldida 3 ta, tormoz tizimi qo'lda. Velosipedlarning holati o'rta holatda. Oldida galogen faralari bor. Juda ham mustahkam, juda ham свежий velosipedlardan bittasi. Ushbu velosipedimizga ham 2 yil garantiya beramiz. Narxi atigi 1 400 000 so'm. Kimga ma'qul kelgan bo'lsa, kelib velosiped bazamizdan xarid qilishlari mumkin yoki доставка xizmatimizdan foydalanib доставка qildirishlari mumkin. Ushbu velosipedimiz nomi KTM Sorento, размер lari 28, скорость soni orqada 7 ta, hamda tormoz tizimi qo'lda. Diskalar duralyumin, qanotlari нержавейка, yoritish tizimi galogen. Juda sifatli, baquvvat velosipedlarimizdan bittasi. Shu velosipedimiz nomi Kitler Aloride. Ramalari, diskalari, даже qanotlarigacha alyumin, спица lar нержавейка. Velosipedimiz holat идеальный holatda. O'rtalarida amortizatorlari bor. Juda ham yumshoq, komfortli velosiped. Yoritish tizimi galogen. Vinislar esa Grass vinis bo'ladi. Ushbu velosipedimizni скорость soni orqada 7 ta hamda oyoqda tormozlari mavjud. Velosiped holati идеальный holatda. Yosh katta otaxonlar maza qilib minadigan velosipedlardan bittasi. Oyoqlarini qo'yib, chiqib, tushib maza qilib minishadi, xudo xohlasa. Kimga shu velosipedimiz ma'qul kelsa, bemalol telefon qilib zakaz qildirishlari mumkin. Ushbu velosipedimiz nomi Alobike, размер lari 28, ramalari, diskalari to'liq duralyumin, спица lar нержавейка, diskalarning chekkalarida fosforli tizig'i bor, kech payt отражение beradi. Oldida generatorlari mavjud, Xenon LED faralari bor, o'rtasida amortizatorlar bor. Juda ham yumshoq, komfortli velosipedlardan bittasi. Скорость soni 7 ta hamda oyoqda tormozlari mavjud. Eslatib o'taman. Shu velosipedimizga ham 2 yil garantiya beramiz. Velosipedimiz holati идеальный holatda. Kimga shunaqa velosipedlar kerak bo'lsa, bemalol bazamizga tashrif buyurib xarid qilishlari mumkin yoki доставка xizmatimizdan foydalanishlari mumkin. Ushbu velosipedimiz nomi Kreidler, размер lari 28, ramalar to'liq duralyumin, даже diskalargacha duralyumin bo'ladi. Shu velosipedimiz спица lari нержавейка, скорость soni 3 ta, Nexus Shimano apparat, японский hamda qo'l tormozlari mavjud. Jami 3 ta tormoz tizimi bilan jihozlangan shu velosipedimiz. Zamonaviy ko'rinishga ega velosipedlarimizdan bittasi. Kimga qiziq bo'lsa, eslatib o'taman. Velosiped bazamizga kelib tashrif buyurib xarid qilishlari mumkin yoki доставка xizmatimizdan foydalanishlari mumkin. Ushbu velosipedimiz nomi Pegasus. Размер lari 28, скорость soni orqada 7 ta hamda oldida 3 ta. Sistema Shimano. Shu velosipedimizni uzoq yo'llarda mo'ljallab yurgan obunachilarimiz uchun taklif qilamiz. Umra safarlari yoki shahardan shaharga sayohat qilaman degan obunachilarimiz uchun ushbu velosipedimizni taklif qilamiz. Juda ham mustahkam velosipedlarimizdan bittasi hamda sifatli. Egarlarining tagida amortizatorlari mavjud. Egarlari esa italyanskiy lechebniy egar. Velosiped holat idealniy holatda. Kimga shunaqa mustahkam, sifatli, uzoq yo'lda charchatmaydigan velosiped kerak bo'lsa, velosiped bazamizga kelib xarid qilishlari mumkin yoki dastavka xizmatimizdan foydalanishlari mumkin. Ushbu velosipedimiz Target. Razmerlari 28, skorson orqada 8 ta hamda oyoqda tormozlari mavjud. Diskalar duralim 2 qavatli, pakrishkalar Schwalbe Marathon. Olda generatorlari bor. Xenon led faralari, даже vinslar Grass vins o'zlariga moslashtirgan bo'ladi. Egarlar italyanskiy egar. Juda ham sifatli, juda ham mustahkam velosipedlarimizdan bittasi. Shu velosipedimizning ramalari ham duralyumin bo'ladi. Generatorlarigacha Shimano. Shu velosipedimizga ham 2 yil garantiya beramiz. Kimga ma'qul kelsa, kelib xarid qilishlari mumkin yoki dastavka xizmatlari mavjud, dastavka qildirishlari mumkin.